Astrofonaga Namangan Uylar kanali qadrli obunachilar, hurmatli obunachilar, e'tiboringiz markazida yangi bozorda joylashgan Novostroyga 5-qavatdagi lyuks 2 xonali kvartiradan e'tiboringizga havola etamiz. Hurmatli obunachilar, qiziqqan bo'lsa, marhamat, tomosha qilishingiz mumkin. Sound like a spice and not a rarest. A flame on water when I'm with you. Stars align, we're an ancient love saga. Sound like a spice and not a rarest. A flame on water when I'm with you. Stars align, blood. I wanna put the crown on. Yeah, cause you make me feel cold. Yeah, we'll kiss the rain gems. Oh yeah, your name's a mantra. Hurmatli obunachilar, sizlarga taqdim etayotgan mana bu 2 xonali lyuks kvartiramiz yoqyaptimi? Albatta yoqishi mumkin. Ushbu kvartiramiz yangi bozorda qurilgan Novostroyganing 5-qavatda joylashgan. Albatta mansard, lekin mansard kabi tomlari o'ng'ochong'ir emas. Tekis patalok, yevro lyuks, ko'rib turgan barcha jihozlaringiz o'z o'rnida qoladi. Faqatgina televizor xalidanik chiqib ketadi. Qolgan barcha jihozlar qoladi. Kir yuvish mashinasi, gilam, uglug, yotoqxona mebellar, barchasi. Kommunal xizmatlarga keladigan bo'lsak, gaz, suv, svet, kanalizatsiya, isitish tizimlaridan umuman muammo yo'q. Barchasi o'z o'rnida shakllantirilgan. Qiziqqanlar bo'lsa, qulay narxda sotilyapti. Marhamat. Yoqqan bo'lsa, zudlik bilan mana bu qo'lim ostidagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Uy egalari bilan bog'laning va mana bu ishlanmani kvartiraning egasiga aylaning. Hurmatli obunachilar, sizlarni kutib qolaman. Boshlovchingiz janob Sharqiy. Namangan uylarida qoling.